ko'chani uglovoy qismida joylashgan kompakt nechinamgina qurilgan uyimizni video obzorini qidiramiz. Uyimiz Sergeli tumani Choshtepa mahallasi Junarix ko'chasida joylashgan. Orientirimiz Sergeli 1-metro bekati bo'ldi. Uyimiz 1.25 sotix 3 xonadan iborat. Uyimizning atrofida maktab, bog'cha hamma sharoitlar bor. Katta ko'chaga, metroga va masjidga ham yaqin joyda joylashgan. 5 mahal azon ovozi shundoq eshitilib turadi. Mahallamizni ko'rib turganingizdek juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Uyimiz ko'chani uglovoy va tartsivoy qismida joylashgan. Uyimizning tashqarisiga chiroyli qilib zelenoy zona qilingan, chiroyli qilib archalar ekilgan. Uyimizning tashqarisiga bitta mashina qo'ysangiz bo'ladi. Uyimizga sifatli chiroyli temir darvoza o'rnatilgan. Joy egalari tomonidan mana shu gaz turbamiz tepaga chiqarilib, akkuratli chiroyli qilib beriladi. Hozir endi men sizlarga hovlimizni ko'rsatib o'taman. Hovlimizga kirishimiz bilan darvoza xonamiz joylashgan, bitta katta mashina uchun joy ajratilgan. Darvoza xonamiz ko'rib turganingizdek yopiq holatda. Binoyimiz bo'lsa 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan, binoyimizni ko'rib turganingizdek suvdan chiqqan, hovlimiz bruschatka qilingan. Binoyimizning tom qismi sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Uyimizda gaz, svet, suv hamma sharoitlari bor. Kanalizatsiyani o'rniga bo'lsa kolodets qilingan. Bu yerdan podvalga tushsa bo'ladi. Bitta xonamizning tegini o'zi podvaldan iborat. Uyimizda 2 podval bor. Ikkinchisini videoyimiz davomida sizlarga ko'rsatib o'taman. Hozir endi men sizlarga binoyimizning ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan koridorimizda joylashgan hamma xonalarimiz ko'rib turganingizdek razdelni faqat koridor orqali kiriladi. Uyimizni azgincha ish qolgan joy egalari tomonidan uyimizga 100% patkluch qilib beriladi. Bu yerda zalimiz joylashgan. Bu xonamizning oynalari ko'chaga qaragan. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat, koridor va sanuzullarimizga bo'lsa kafel ishlatilgan, iliq pol o'rnatilgan. Binoyimizni isitish uchun iliq pol bilan birgalikda sifatli radiatorlarni ham ko'rishingizlar mumkin. Bu yerda spaynamiz joylashgan. Uyimizni ko'rib turganingizdek chiroyli qilib ta'mirlangan, devorlarimizga sifatli aboylar yopishtirilgan. Hamma xonalarimizda sifatli romlar va sifatli eshiklarni ko'rishingizlar mumkin. Bu yerda roditelskaya spaynamiz joylashgan. Bu xonamizning o'zini bu yerda sanuzeli bor. Aynan mana shu burchagimizni garderobni qilib foydalansangizlar bo'ladi. Bu yerda bo'lsa oshxonamizda joylashgan. Mana shu oshxonamizni o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu xonamizning oynasi darvoza xonamizga qaragan. Bu yerda bo'lsa iliq polli regulyatorlarini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda upshi sanuzelimizda joylashgan. Sanuzellarimizdagi ko'rib turganingizdek ochiq rangdagi kafel ishlatilgan. Uyimizni 2-podvaliga bo'lsa, mana shu koridorimizni eng oxiridan tushiladi. Taxminan 3.5 o'lchamda. Juda ham fayzli xonadon. Uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Uyimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Kompaktli hovli qidirgan do'stingizga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar.